Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Muxlislariga goh Nigora, goh Sotda bo'lib zavq ulashgan va yo momo timsolida hayotiy saboq bergan. Bir qarasak Munisa Mushfiq, ammo bardoshi tog'dek zalvorli ona simosida tomoshabinni hayratga solgan O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova bugun oramizda yo'q. Dilbar Ikromovaning sahnada sho'x shaddod, o'zini xafa qilib qo'ymaydigan, biroq aslida esa o'ta kamtar, sodda va samimiy inson bo'lganligini ko'pchilik bilmasa kerak. Dilbar Ikromovaning otasi Ilhombek O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, onasi Jamilaxon esa uy bekasi bo'lgan. Oilasida 8 farzand bo'lib, Dilbar Ikromova 2 o'g'il, 6 qizning 3-uchinchisi bo'lgan. Yoshligimda tortinchoq, bir chetda jimgina o'tiradigan qizaloq edim, degan edi aktrisa intervyularning birida. Onam sendan aktrisa chiqmaydi, qo'y bu orzuingni, degan. Ammo otam meni qo'llash bilan birga monolog o'qib, turli asarlardan parcha aytib, biz farzandlarini hayratga solardi. Dilbar Ikromova yana bir intervyuda quyidagilarni aytgan edi. Otamga onam institutga ruxsat bermaganini aytganimda, hech kimga indamay hujjatlaringni topshirib kelaver deya meni ruhan qo'llab-quvvatlagan. Imtihonda hay'at a'zolarining birinchi savoli esa, siz maktabni bitirganmisiz? 5-6 sinf o'quvchisiga o'xshar ekansiz, deb kulishgandi. Keyin qaysi asardan parcha o'qib berasiz, deyishganida, boy ila xizmatchidagi sifat buvini desam, yana kulgi ko'tarilgan. Mahoratli ijro etib, imtihonda muvaffaqiyatli o'tganman. O'qishni bitirib, teatrda ishlay boshlaganimni eshitgan qo'ni-qo'shni, tanish-bilish avvaliga ishonmagan. "Yo'g'i, bor yo'qligi bilinmaydigan qizdan qanday artist chiqadi?" deyishgan. Dilbar Ikromova qanday hayot kechirgan edi? Bu haqda hozir sizga so'zlab beramiz. O'zim ham biror rolni qoyil qildim deya olmayman-u, ammo yaratgan obrazlaringiz orasida qaysi biri o'zingizga ko'proq ma'qul degan savolga doim o'zbekcha raqsdagi ona deyman. O'zbekiston xalq artisti Turg'un Azizov sahnalashtirgan ushbu asar ssenariysini o'qiganimdayoq shu obrazga bog'lanib qoldim. Ustozimiz Turg'un aka, "Dilbar, bu rolni sendan boshqani tasavvur qila olmadim", deya ishonch bildirgani menga qo'shimcha kuch bag'ishladi. Bir olam orzu umid bilan yashayotgan ona yolg'iz o'g'li rus qizni uyiga yetaklab kelgach, har qancha og'ir bo'lmasin, ajnabiy kelinni qabul qiladi va ko'p qiyinchiliklardan so'ng uni haqiqiy o'zbek ayoliga aylantirishga erishadi. Oddiy o'zbek onasining oilaga, farzandga, millatga sadoqati tarannum etilgan ushbu sahna asari ko'pchilikka ma'qul bo'layotganidan mamnunman. Hamkasblarim ham sahnada rolingizni emas, o'zingizni ko'rgandek bo'ldim, deyishganda ko'nglim ko'tariladi. Chimildiqdagi momo obrazini ham ko'pchilik e'tirof etadi. Haqiqatan, ayollarimizni ancha o'zgartirib yuborgan bugungi kun uchun ana shunday nuqtadon zukko momolar juda zarur. Hozirgi yoshlarga, kelinu qizlarga quloqiga olsa olmasa, asardagi bir gapni aytgim keladi. Shunda yashangki, yetti pushtingizda nobob farzand chiqmasin. Kasbimning shu jihatini yaxshi ko'ramanki, hayotimizda uchraydigan har xil holatlar, dilxiraliklarni 2 soatlik spektakl davomida unutaman. Boshqa dunyoga olib ketadigan sahnada hayotim tugamasaydi, shu tarzda davom etaversaydi deyman. Ayrim aktyorlar o'zini yo teatrga, yo kinoga xos deb hisoblaydi va shunga yarasha rol tanlaydi. Dilbar Ikromova esa aksincha, qaysi rolga munosib ko'rishmasin, rejissor ishonchini oqlashga uringan, epizodik rolni ham tomoshabinning yodidan chiqarmaydigan tarzda qiyomiga yetkazgan. Drama janrida o'ynasam, komediyani sog'inib qolaman. Yoki komediya bilan ko'proq mashg'ul bo'lib qolsam, jiddiyroq obrazlarni qumsayman, degan edi Dilbar Ikromova. Ikkalasi aralashgan asari bo'lsa, sahnada yana ham mazza qilib yashayman, deydi. Dilbar opa o'z validasining oilaga, farzandlariga nisbatan sadoqatini doimo to'lib toshib gapirar edi. Otam insult bo'lib 15 yil yotgan. Mushtipar onaginamning shuncha vaqt biror marta bo'lsin "voy" deganini eshitmadik.
avvalgi onalar soddaroq bo'lgan ekan shekillidi. Onam doim O'zbekiston xalq artisti unvonini olganingni ko'rsam, armonim yo'q edi. Keyin o'lsam ham mayli edi derdi. Aytganidek, unvon olganimdan bir oy o'tib 84 yoshida vafot etdi. Otam esa 74 yoshida olamdan o'tgan. Yorug' kunlarni ko'rish olmadi deb o'qinaman. Sevimli yozuvchimiz Said Ahmad Dilbar opaga Farmon bibining ayrim xislatlarini sening oyingdan olganman degan ekan. Haqiqatan Farmon bibi 10 ta bo'lsa, o'rni boshqa deb nafaqat farzandlarining har biriga, balki nevarayu evaralargacha g'amxo'rlik qilishga kuch topib, bir olam mehr ulasha oladigan o'zbek onalarining yorqin timsoli edi. Dilbar Ikromovaning ham yolg'iz o'g'liga cheksiz bo'lgan muhabbatini, nabiralarga bo'lgan ulkan mehrini so'zi ko'zlari aytib turardi. Nabiramga kitob sovg'a qilishni odat qilganman degan edi Dilbar opa sevinib. Bir gal o'yinchoq olib borsam, "Bu jon, o'zingiz aytgansiz-ku, eng yaxshi sovg'a kitob deb. Nega o'yinchoq olib keldingiz?" degan. Juda xursand bo'lganman. Haqiqatan kitob bilim, kitob hayot. Biz talabalik davrimizda ham o'zbek, ham dunyo adabiyotini muntazam o'qib borardik. Hozirgi ayrim yoshlar chet el adabiyotining nodir namunalarini eshitmagan ham. Mana endi kitobxonlik davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Xudo xohlasa, bilimdon yoshlarimiz ko'payadi. O'zbekiston madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov 25 avgust seshanba kuni vafot etgan taniqli aktrisa Dilbar Ikromovaning o'limiga koronavirus sabab bo'lganini ma'lum qildi. Insoniyat yaratilibdiki, shodlik va qayg'uni yengib o'tishga majbur. Eng ulug', eng aziz bayramimiz arafasidagi ko'tarinkilik o'rnini yana qayg'u egalladi. San'atimizning yorqin yulduzlaridan biri O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova mash'um koronavirus kasalligidan vafot etdi. Bir oy davomida og'ir dard bilan kurashgan, hayotdan umidini uzmagan matonatli ayol shifokorlarning astoydil harakatlariga qaramay yorug' olam bilan vidolashdi. 73 yoshli Dilbar Ikromova kino va teatr aktrisa sifatida barakali ijod qildi. Uning hayotida, ijodiy faoliyatida katta voqea bo'lgan Kelinlar qo'zg'olonidagi sodda obrazi muxlislar qalbidan chuqur joy olgan edi. Chimildiq spektakli va badiiy filmdagi momo obrazi esa ijodining cho'qqisi bo'ldi deyish mumkin. O'zbekcha raqsdagi qaynona ona obrazi bilan esa barcha onaxonlar, xotin-qizlar ehtiromiga sazovor bo'ldi. Dilbar Ikromova o'ziga topshirilgan rollarni butun vujudi bilan ijro etadigan otashin qalbli san'atkor edi. Aktrisaning 40 dan ortiq filmlardagi qator-qator sahna asarlaridagi rollari xalqimiz sevib tomosha qiladigan obrazlarga aylangan edi. Tinib tinchimas ijodkorning hali o'ynalmagan rollari ham ko'p edi. Sevimli aktrisamiz endi ana shu elimiz yoqtirgan, ardoqlagan ijodida, rollarda mangu yashaydi. Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirus bilan bog'liq navbatdagi statistik ma'lumotlarda Dilbar Ikromova nomini ushbu xastalikdan vafot etgan bemorlar qatoriga kiritdi. Ishonchli manbalarning qayd etishicha, Ikromova bundan bir oy avval koronavirusga chalingan. Aktrisada xastalik og'ir kechgan. U avvaliga Zangiota tumanida joylashgan shifoxonaning jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Ikromovaning ahvoli o'nglanmay, og'irlashavergach, 4 avgust kuni poytaxtdagi nufuzli xususiy shifoxonaga olib o'tilgan. 21 kuni jonlantirish bo'limida yotgan Dilbar Ikromova joriy yilning 25 avgust kuni vafot etdi. Dilbar Ikromova 1947 yilning 17 iyul kuni Toshkent viloyati Bekobod shahrida tavallud topgan. 1970 yilda sobiq teatr va rassomchilik san'ati institutini tamomlagan. Aktrisa talabalik yillaridayoq Hamza nomidagi teatrda sahnalashtirilgan Boy ila xizmatchi spektaklidagi maston rolini ijro etadi. Bu rolni qoyilmaqom qilib o'ynagan yosh aktrisaning iqtidorini sezgan mashhur rejissyor
To'la Xo'jayev Dilbar Ikromovani o'qishni bitirishi bilan teatrga ishga taklif qiladi. Dastlabki ijrosining muvaffaqiyatli chiqishidan ruhlangan yosh aktrisa hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatrida sahnaga qo'yilgan spektakllarda birin-ketin Oy tutilgan tunda Zubarjad, Imonda Ozoda, Qaroqchilarda Roller, Uylanishda Fekla Ivanovna, Oltin devorda Dilorom, Ufqda Risolat, Kelinlar qo'zg'olonida Nigora, Mehrobdan chayonda Ona, Qiyomat qarzda Hamshira, Chimildiqda Momo, Kalliq o'yinda Momo kabi rollarni maromaga yetkazib ijro etib, tomoshabinlarning e'tiborini qozondi. Teatr san'atida o'z ijodiy qiyofasiga ega bo'lib, ko'pchilikning nazariga tushishi ortidan Dilbar Ikromovani 80-yillardan boshlab kinoga ham taklif etishadi. Kinossenarist Edvard Akopov, yozuvchi Said Ahmadning Kelinlar qo'zg'olona komediyasi asosida kinossenariy yozadi. Ana shu ssenariy asosida kinorejissyor Abzalov 1984-yilda Kelinlar qo'zg'oloni badiiy filmini suratga olib, sotti roliga Dilbar Ikromovani taklif etadi. So'ngra u O'zbek film kinostudiyasi suratga olingan Qaldirg'ochda telba ayol, Yolg'iz yodgorimda onam, Chayongulda ona, Chimildiqda momo, Qarab qo'yilmaganda polvon, Yig'lama bari yaxshida ona hamda Oltin devor, O'g'riyam odam, Sharif va Ma'ruf Katta janjalning filmlaridagi rollarini muvaffaqiyatli ijro etadi. O'zbekiston televideniyasida suratga olingan Qutluqqon, Bahor qaytmaydi, Ochilgan quruq va boshqa video filmlarda yaratilgan hayotiy obrazlar. Respublika radiosida tayyorlangan radio spektakl, radio inseneravkalarda ijro etilgan rollar aktrisaning televideniya va radiodagi ko'p yillik ijodining mahsulidir. Dilbar Ikromovaning serqirra ijodiy mehnati munosib taqdirlandi. 1996-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 2001-yilda O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan taqdirlangan. 2014-yilda mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromovaning vafoti munosabati bilan uning oila a'zolari va yaqinlariga, hamkasblariga chuqur ta'ziya bildirib, ularga Allohdan faqat va faqat sabr tilab qolamiz. O'z qahramonlaridek samimiy, sodda, ammo so'zining yuki zalvorli bo'lgan Dilbar Ikromovaning oxiratlari obod bo'lsin. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizdan esa uzoqlashmang.